Obunachilar, hammaga salom. Sizlar bilan sizlarga taniqli bo'lgan Qizil Gamer obunachilar. Sizlar kanalga like bosinglar va obuna bo'linglar. Men sizlarga o'zingizni anime qilib qo'yishni o'rgataman. Siz Play Marketga kirishingiz kerak. Va lupaga kirib Grok Beta deb yozinglar. Grok Beta mana. Mana bunaqa Saturn ramziligini bosasiz va o'tkazasiz. Men o'tkazib bo'lganman. Endi обновить qilish kerak, obunachilar. Ana endi bo'lgandan keyin, qilib bo'lganlaringdan keyin Grok Betaga kirasizlar. U sizlarga xuddi Chat GPTga o'xshab xizmat qiladi va Chat GPT kuniga bittadan rasm anavi qilsa, Grok Beta kuniga ko'p rasm anavi qiladi. Rasmlar tashib beradi sizga hozir. Ana shunaqa bo'lishi kerak boshida. Obunachilar, endi unga rasm tashib berishlaringiz kerak, keyin sizlarga o'sha rasmni anime qilib beradi. Hozir men tashiyman va anime qilib berish kerak. Obunachilar, mana shunaqa tashiyman, endi keyin ruschaga o'tkazamanda. Ruschaga o'tkazib anime qilmoqchi bo'lsangiz anime deb yozasiz. Disney deb yozsanglar multik bo'ladi. Mana men anime holatlarini tashib beradi shunaqa qilib. Mana obunachilar, anime holdagi ko'rsatuv. Saqlanib qilish mumkin bundan. Saqlang degan tugmani bosing. Demak, men bularni sizga Disney ham qilib berishim mumkin. Disney qilmoqchi bo'lsam, kiraman va mana bunga bosaman. Hozir. Mana. Ana shunga bosasizlar va kameradan rasmga olmoqchi bo'lsangiz kamera, fotodan rasmga olmoqchi bo'lsangiz fotodan, xohlagancha o'zlaringiz qilib olasizlar. Kameradan olmoqchi bo'lsangiz kamera, fotodan olmoqchi bo'lsangiz foto, fayldan olmoqchi bo'lsangiz fayldan qilib olasizlar obunachilar. Men hozir fotodan qilaman. Galereya mana. Bu yangi videom uchun anavi, yangi videom chiqadi bu video. Bu narsalar skachat qilingan mana. Foto. Как Disney. Anime qilib qo'yman. Disney. Hozirlarga multik qilib beradi. Mana bunga qaranglar, mana bunga qaranglar. Mana multik holati. Mana buni sal tashqariroq qilibdi obunachilar. Meni yuzim bunaqa emas. O'xshamaydi shekilli bunga. Obunachilar, mana shunaqa qilib, mana shu ilovani o'tkazib, shunday qilib qo'ysanglar bo'ladi. Anime qilib. Shunday tasvirlarda ko'rsatib beradi obunachilar. Sizlar bilan Qizil Gamer bo'ldi. Hammaga xayr. Kanalga ham obuna bo'lib qo'yishdi. Ustdan chiqarmanglar.